أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ وَقَالَ مُوسَى إِنْ تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى حمد سنالر اكي عالم سروره پیغمبرمز محمد مصطفی درود صلوات و سلام در بسن میزبانمز قدرت حاجتمز حاجکمز ینگی حول آلب من شو منزل مکالردن اتکلرنی یاد اتب و همده ko'ngliga yaqin insonlarni chaqirib Habibimiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning mavlud oylarida ham mavlud o'qilsa yangi xonadonda bir duoi takbiratlar bo'lsa degan yaxshi niyat ila barchamizni jamlabdilar. Alloh taolo xulusi niyat bilan qilinayotgan ushbu ihsonlarni dargohida shuni qabul aylasin. Mana hozir qorimiz tilovat qilgan oyayi karimalarda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولئن شكرتم لأزيدنكم اگر sizler Allah Teala'nı bergen ni'metlerge şükür kılsalaringiz elbette ziyade kılaman dedi. Allah Teala özünün ni'metini ziyade kılışlığını şükürge bağladı. Ana bende kançalik Allah Teala'ya şükür kılarken Allohga hamd aytarkan Alloh taolo o'sha ne'matini yanada ziyoda qilaveradi. Xonadon ahllari ham
yaxşı niyyət ilə şükrana tariqəsində dəsturxan yazgəllər. Və xalqının duasını alışlıq üçün bərçəmizini cəmləgəllər. Allah Subhanehu ve Teala yuxarıda etkən ayə-i kerimədə وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ Əgər də sizlər şükür qılməsdən bəlki nimətkə küfrana əgər qılədiyən, nimət qılədiyən bu sələriniz. Yəni, nimətnin qədirgə yetməsələriniz. Əlbəttə Allah Teala'nın əzabı nəhayətə qəttiq dur deydi. Bəndəgə Allah Teala hər xil halətdə sınav verədi. Peyğəmbər əleyhissalamın bir gün sahabələr bilən birgə oturgənlərdə şəriətnin hükümlərini bəzi bir dini demək insanlar üçün kərək bələdiyən məlumatlarını sahabələrinin zihnəgi yaxşıraq ornaşıb qarışları üçün saval-cavab təriqəsi də mənə şu şəriətini örgəçliqini, yəni yölgə qoyardılar. Sahabələr gəyətdilər ki, hər əntum müminun, sizlər mümin misizlər? De soradılar. Peyğəmbər əleyhissalamın huzurları da Hazrat Umar radiyallahu anhu həm oturgəndilər. Hə, naam, biz müminimiz dedilər. Peygamber aleyhisselam soradılar ki, ana mu'minlik alametleri inim edediler. Şunda Hazreti Umar radıyallahu anh ettiler ki, Allah Teala birgen nimetke şükür kılamız. Eğer bir musibet verse, yani bala yubarsa, onge sabır kılamız. Ve ilahi taksimatke razı bulamız dediler. Bana şu üçte nesane etkenleri de, Peygamber aleyhisselam idan antum mu'minun diye bu sizler mu'min iken sizler dediler. Oturup siz, sizden bir ahli ilim, bir alim adam sen mu'min misin sen? Müslüman misin? Dese özünüzde bir etrafınızda karar olasın. Neye bir mu'minlik işini kımadın mı ki? Naco iş koydun mu ki? Deyip derav, özünüzde oyunlaşıkça hareket kılasın. Peygamber aleyhisselam sahabelerden sizler mümin misiler? Deyip sonra geldiler de ha dediler Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hani müminlik alametleri inlemedi geldiler de her yukarıda güçlenirse. Allah Teala demek müminlerge bir nimet verse onge şükür kılışını bilede. Kafirlerge farkı yok. Ne o şükürü var ne onu küfürü var onge farkı yoklar. Lekin mümin adam, Müslüman adam mana shuncha odamni chaqirib, yuzlab odamni chaqirib, borini to'kib, dasturxonni yozib, o'shalarni bir duosini olaylik deb yana kamchiliklar bo'lmadimi? Yana ketayotganingizda kelganingiz uchun rahmat deb xursand bo'lib jo'natadi. Agar mafoda chaqirsa kelmay qo'yinchi. Nega kelmading? Nega mendan xafamisan? Men atayin seni chaqirib, uyimga bir mehmon qilay desam, nimaga qabul qilmaysan? Kerak bo'lsa xafa bo'ladi. Ana mu'minning ishi qanaqa? Mu'min odam qanchalik sarf harajat qilsin, qanchalik demak ihson qilsin, o'sha qilgan ihsonidan ajrni talab qilib xursand bo'lib qoladi. Kofir odamlarda bunaqa narsa yo'q. To'g'ri, o'zidan ortgan narsani berishi mumkin, lekin biror bir pashshaning qanotichalik ularga ajr bo'lmaydi, savob bo'lmaydi. Zarracha yani ularga biror bir manfaat bo'lmaydi. Lekin mu'min odam esa, musulmon odam esa, demak, har bir qilgan amali uchun niyatiga yarasha Alloh taolo unga ajr beraveradi. Demak, bandaga Alloh taolo ne'mat berib sinaydi yoki balo yuborib ham sinaydi. Bir musibat berib ham sinaydi. Ana o'sha sinovdan o'tishlik uchun musulmon odam sabr qilishlikni taqat qilishlikni, har bir narsaga qanoat qilishlikni o'rganishligi kerak va o'zining Robbisiga sabr qilib, shu sabrimdan ajr olaman degan niyatni ham qilishlik kerak. O'zidan o'zi ajr bo'lavermaydi. Sabr qilganligim uchun ajr bor deb, ana o'shaning uchun sabr qilsa ham ajr oladi. Payg'ambar alayhissalomning ko'chadan o'tib ketganlar bir ayol o'z farzandining qabri tepasida dodlab yig'lar edi. Payg'ambar alayhissalom isbiri, ey sabr qil.
Ey sabır kıl deyip sabırga çakırganda hadige ayol aytdi ki ileyke anni fa innaka lam tusabbi musibati. Mendan uzoqroq tur çünkü sen mening musibatim bilan musibatlanmagansan dedi. Peygamber aleyhisselamını tanımagan edi ayol. Qo'polroq muomila qilib qo'ydi. Men bolamdan ayrilganman, boladan ayrilishlikning qanaqa ekanligini sen bilmaysan. Sen bor mendan uzoqroq turgin. Sen mening musibatim bilan musibatlanmagansan da degan so'zni payg'ambar alayhisalomga aytib qo'ydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam indamasdan o'tib ketdilar. Bu yerdagi atrofdagi turgan odamlar aytdiki, "Ey ona, ey ayol, siz hozir kimga gapirganingizni bilasizmi?" "Yo'q, kimga edi?" "U Rasululloh sallallohu alayhi vasallam edilar." Halgi ayol nihoyatda pushaymon bo'ldi. Aytgan gapidan nihoyatda uyalib ketdi. Payg'ambar alayhisalomni agar bilsalar hayotda u gapni gapirmasdilar. Hijolat bo'lib ketdi. Chunki payg'ambar alayhisalom bir nechta farzandlarini o'zlari qo'llar bilan qabrga qo'ygan zot bo'lganlar. 3 ta o'g'illarini olib borib o'zlari dafn qilganlar. O'zlaridan avval qolgan 3 ta qizlari o'tdi, o'zlaridan keyin faqat Fatima radhiyallohu anha onamiz keyin o'tdilar. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning uylarini izlab borishni boshladi. Hadiga borib qarab qidirib topdi, qarasa hech qanday darvozabon yo'q. Hech qanday bir qo'riqchi ham yo'q. Tasavvur qilinglar, butun mu'min musulmonlarning boshlig'i bo'lib turgan zotning hovlisida, ya'ni darvozasida hech qanday qo'riqchi yo'q. Qani hozirgi boshliqlar bir qo'riqchisiz yurarlarmikan? Bir qadam patlab chiqalarmikan? Payg'ambar alayhisalomdan hech qanday darvozabon topmadilar, bir kirdilar da, "Ya Rasululloh, men sizni tanimabman" degan ma'noda aytganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u ayolga aytilarki, "Innamas sabru inda sadmatul ula." Albatta sabr bu o'sha musibat tushgan paytdagi sabr dedilar. Musulmon odam demak biror bir musibat yuborsa unga sabr qilishlikni biladi. Ana uchinchisi aytdilarki, "Biz ilohiy taqsimotga rozi bo'lamiz" dedilar. Ilohiy taqsimot nima? Alloh taolo insonning ba'zilarini boy qilib qo'yadi, ba'zilarini kambag'al. Ba'zilarini xushbichim chiroyli qilib qo'yadi, ba'zilarini xunuk. Ba'zilarini oq qilsa, ba'zilarini qora, ba'zisini erkak qilsa, ba'zisini ayol. Arab, ajam, har xil millat va elat va qabila har xil sur'atda qilib qo'yadi. Ba'zilarga Alloh abu obro berib qo'ysa, ba'zilarini obrosiz qilib qo'yadi. Ilohiy taqsimot. Bandaga Alloh taolo ba'zisiga o'g'il bersa, ba'zisiga qiz, ba'zisiga aralashtirib beradi. Ba'zilarini befarzand qilib qo'yadi. Ana o'sha ilohiy taqsimot bu Robbimizning o'zining tasarrufidagi narsa. Biz unga aralasha olmaymiz. Bandaning qo'lidan kelmaydigan narsalar bor. Qo'limizdan kelganda eng chiroylik, eng aqlli odam bo'lardik. Bu chiroyni ham o'zimiz topa olmaymiz. Ana o'shanda ekanmi, ilohiy taqsimotga bandaning rozi bo'lishligi ham demak musulmonchilik alomati ekan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem nihoyatda güzel xulq sahibi bo'lganlar. Habibimiz haqida Allah subhanahu ve taala Qalam surasida estağzu billah ve innaka la ala xulqin azim. Ey Muhammed, sen eng oliy xulq uzra dursan deydi. Bizlar bir odamni maqtaymiz, u odamning maqtovi. Lekin olamlar Robbisining o'zining bandasini maqtashligi bu odam bilan Alloh taoloning o'rtasida farqchalik, demak farq bor maqtovda ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nihoyatda so'zlarini dona-dona qilib gapirardilar. Ma'nolik gaplarni gapirardilar, behuda gap gapirmasdilar. Hayotlarida biror marta yolg'on gapirmaganlar. Hattoki hazillashsalar ham haq bilan hazillashardilar. Suhbatdoshining suhbatini to boshidan oxirgacha so'zlarini eshitib, keyin javob berardilar. Agar bir kishi tushunmasa, tushuntirishlik uchun unga 3 martaba qaytarib bo'lsa ham tushuntirardilar. Hadis shariflarida kallimun nasa ala qadri uqulihim. Odamlarning aqllarining darajasiga qarab gapiringlar, dedilar va o'zlari ham
o'sha muhotab oldidagi turgan insonning aqliga yarasha muomala qilardilar. Payg'ambar alayhissalomning biror bir marta biror odamga qo'pol muomalasini ko'rmagan zotlar, ko'rmaganlar qo'pollik qilsa ham nimaga unga qo'pollik qilmadingiz desalar, u zot javob berardilarki, men bashoratchi bo'lib, ogohlantiruvchi bo'lib yuborilganman, nafratlantiruvchi emas derdilar. Uy ishlarida ahli ayollarga yordam qilardilar. Safarga chiqsalar, kambag'allar, miskinlar, faqirlar yoki kattalar, kichkinalar farqi yo'q, doim birga yurardilar. Agar yumush bo'lsa turib o'zlari ham qilardilar. Masjid qurilishida g'ish tashib o'zlari shu masjidni qurishda ishtirok etganlar. Miskinlar, faqirlarga ehson ulashardilar. Yetimlarni boshini silardilar. Shundoq bir muomalada go'zal muomala bo'lganki, bunaqa odam hali bu dunyoda bo'lmagan. Ana o'shandoq zotning biz ummatimiz. Ana o'shandoq zotga biz ko'proq salovat aytishligimiz kerak. Nima uchun? Chunki Payg'ambar alayhisalom menga ko'p salovat aytadiganingiz menga eng yaqin bo'ladiganingizdir deganlar. Yana bir hadis sharifda Payg'ambar alayhisalom "Man solla alayya salatan wahidatan" agar kim menga bitta salovat aytsa dedilar. Sallallohu alayhi ashron Alloh taolo unga 10 ta salovat yuboradi dedilar. Payg'ambar alayhisalomga bizning aytgan salovatimiz unga u zotga rahmat so'rab u zotning haqlariga duo ma'nosida bo'lsa, Alloh taoloning bizga salovati u bizning ustimizga rahmatning nozil bo'lishligi deb tushunishimiz kerak. Demak, hozir mana shu Mavlud oyi ekan, xonadon sohiblari ham Mavludi sharifdan o'qib bersalar degan niyatni qilganlar. Ja'far imom Barzanji rahmatullohi alayhi Mavludi shariflaridan ozgina bo'lsa-da tabarrukan o'qigan bo'lamiz. Alloh taolo barchalarimizga o'zi manfaatli qilgan bo'lsin. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه
اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العسماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفاح الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه وحفظ الإله كرامة لمحمد صلى الله عليه وسلم آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربي o'qilgan hatm Qur'onlar, mavludi sharif bo'lgan masal masoillardan hosil bo'lgan savobdan barcha o'tgan azizlarimiz, mana bu xonadon sohiblaridan, sohibalaridan o'tgan barcha marhum mutofotlar va shular qatorida Parvardigoro Normat hoja otamizni va Parvardigoro barcha o'tgan onaxonlarimiz, ota-bobolar, hisha aqrobolar, quda andalardan o'tganlarini va Parvardigoro mana shu manzil makonlardan o'tgan barcha azizlarimizni Parvardigor o'z fazli rahmatinga olgin. Ruhlarini shod, oxiratlarini obod, yotgan joylarini jannatdan qilgin.
Parvardigara mana bu hanadan sahiblere, Kudret Hocatemizine, Parvardigar kızlarını hem farzallar, farzandli boladigan arafasta turgan ekenler. Ve şunga okşaydigan, yani farzand talebede turganlar bar Parvardigar sıhhat salamet. İhsan aman farzallarını kollarga alıştırgın özün asan eylegin. Parvardigar özün yengil kılgın. Ananı hem farzallarını hem özün sıhhat salamet saklap. Bu farzallarını Parvardigar salahiyetlik, iman itkatlik, dini diyanetlik, şariatinge muhabbetlik, ata analarga kuz, kuvanç buladigan farzallar dünyaya geliştirgin özün nasip etkin. Parvardigar amana bu hanadan sahipleri, Kudret Hocamızın farzandları Şevket Canlı hem Parvardigar işleri rivaj bergin. Kasbi karlarga barakat bergin. Oylagan yaxşı niyet maqsadlardan afzal yetkazib kelinimiz bilan qo'sha qaratgin. Ularni Parvardigar baxti saodatini ko'rmoqliklarini bu xonadon sohib sohibalariga o'zing barobar nasib etgin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiu du'a. Ya Rob, o'zing eshituvchi, bilguvchi, ko'rguvchi zotsan. Mavludu Sharif xatm Qur'onlarning barokati bilan bu xonadonlarni o'zing fayzizga, barokatingga to'ldirgin. Ofat, kulfat, fitna, fasoddan o'zing hayfsa himoyanda saqlagin. Va bu yig'inga xizmat qilayotgan qilganlarga Parvardigor o'zing savobingni, ajringni, o'zing mukofotingni ko'paytirib bergin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabal nar. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.